Bilaman, har kuni reklama ko'raverib patlaringizga tegdim, lekin bu stil hech yerda chiqmagan stilda birinchi marta sizlarga men ko'rsatyapman. Bu Tunuka fonning eng yangi chiqqan, eng oxirgi, eng oxirdagi model deydi. Xo'p, ana shu modeldagi tunukadan qilgan bu Tunuka fonni ko'ringizlarda, o'zlaringiz noldan bahani beringizlar. Oldin ko'rgansiz ala bila yoki har xil fon qo'yilgan, hozir ular ko'pincha ko'plari modadan qoldi. Ana endi bu modani ko'ringizlarda, o'zlaringiz bahani beringizlar. Mana shu oldimda turgan usta O'rta Qaynardan, Yovun nohiyasining O'rta Qaynar qishlog'idan, o'zlari materialman, o'zlari kelib uradi, aynan. Hammasi o'zimizdan. Misol, faqat uyda egasini ish qilish kerak, pul sanab berish kerak, abid berish kerak, a? Pul bersak bo'ldi, yash bir vaqt tamom. Bir vaqtda abda o'zlaringiz kelib ketasiz. Birinchi tashla hammasi o'zimizdan. Materialni polni olib kelib urasizlar. Hayır, material. Narxi qanchadan? Narxi shu 110 so'mdan bo'ladi. Chunki Hay. ishi kichkina sojlar ko'rasiz effektni. Effekti juda ham ma'qul bo'ldi. Al buni fasadlar duvarlar urilsa juda ham xushroq bo'ladi. Stil Ana, stili bilan arka stilda aytiladi endi. Arka foni. Hayır. Telefon nomeringizni bitta og'zaki aytib o'ting. 3 8 65 94 94. Shu nomerga Nomer WhatsApp mana bu. Bemalol telefon qilasizlar, aloqa chiqingizlar. Tunuka fon xizmati kerak bo'lsa, shu aynan nomingiz nima? Bahriddin. Bahriddin aynaga chiqingizlar.